1960-yılda Qo'qon shahrida tug'ilgan. Otasi o'zining tabiri bilan obering degan. Obering. İbrahim. İbrahim. İsmail. İsmail. Ada. Ada. Opke bering. Opke bering. Obering. Obering. Qaysi so'zlarda qiynalasan? Ya ulli harfdan o'zistami? Ulli so'zlarda qiynalasan, hamma ulli so'zda qiynalasan, to'g'rimi? Alisher Navoiy degan. Olcha, koyne, koyne, holam, holam, ammam, ammam, oyim, oyim, adam, adam, man, man, adam, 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 ukam, ukam, o'rtog'im, o'rtog'im.